Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum barchaga. Assalomu alaykum azizlar, sizlarga ham agar mana shunaqa chiroyli murabbiylarimiz, ya'ni elektrichkiy murabbiylarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa mana shu Sirdaryo viloyati Guliston shahriga kelib, mana bemalol mana minib olib ketaverasizlar. Bularda naqd pul shart emas, bu kreditga ham beriladi, mana rahmatga ham deydi-ku, mana bo'lib kam-kam mana pullaring bo'lganda berib qutulib ketasizlar akalar. Demak, mana shunaqa chiroyli mana aka, mana o'tirib ko'rsatamiz, mazza qilib. Mana ko'pchilik buni tijoratga ishlatyapti, uyda mana xo'jalik ishlarida mana ro'zg'orga rosa mazza, mana to'k nima yuradi, gazda mana sovutlab o'chirtib kuchli vasha kerak yo'q, mana ko'rib turibsizlar, mazza qilib minadigan mana elektrichkiy mana shunaqa murabbiylarimiz. 1 tonnagacha yuk oladi bu aka, mana 1 tonnagacha yuklab mana xohlagan manzilimizga yetsak bo'ladi. Shu 224 shunday o'laymiz, shu masala hal, ketaveramiz. Demak, xudo xolasa bugun sizlar bilan mana shu yerda bir chiroyli obzor qilib o'tib ketamiz. Mana shunaqa murabbiylarimiz elektrichkiy, mana bu yerda o'tgan safar biz anovlarni olgandik, tak motobloklarimizni, mini traktorlarni, xuddi o'shalarni ham hozir sizlarga mana qo'shimcha qilib yana ozroq ba'zilarini tushuntiramiz, chunki o'tgan safargi videomizda ozroq tushunmagan odamlar bor ekan, yana ham aniqroq qilib mana narxlarini ko'rsatamiz. Demak, biz bilan qolasizlar, videoni oxirigacha tomosha qilasizlar, bemalol mana shuni hozir ko'rib bilib olasizlar. Demak, Sirdaryo viloyati Guliston shahri nomerlar ekranda, qo'ng'iroq qilasizlar, ma'lumot olasizlar, mana qiziqqanlar kelib ham ko'ra olasizlar yaqin atrofdagilar. Demak, biz ketdik. Demak, mana birinchi elektrichkiy murabbiyimizni narxi necha pul ekan? 17 million. 17 million so'm kami bor-a buni. Kelishsa bo'ladigan joyi bor. Mana 1 tonnagacha yuk oladi, mana ko'rib turibsizlar. Hamma joyi yangi, mana zavoddan kelgan. Demak, o'sha tokka 220 ga yuradigan elektrichkiy murabbiyimiz. Mana ikkinchisi, agar ozgina yog'ingarchiligidan qo'rqaman deydigan akalar bo'lsa, mana bunaqa ustilari yopilgan, mana kavinkalari yopilgan, chiroyli mana bunaqa yomg'irli, qorli ob-havolarda ham mazza qilib yursa bo'ladigan elektrichkiy murabbiyimiz ekan. Buni narxi necha pul ekan? 20 million. Bu 20 million ekan, kami bor ekan akalar. Mana ekrandagi raqamlar bilan bemalol qo'ng'iroq qilib qo'shimcha ma'lumotlarni bu mana shu elektrichkiy murabbiyimizni xarakteristikasini endi buni hozir to'liq tushuntirib ketishga bu bizga vaqt yetmay qoladi, video cho'zilib ketadi, shuning uchun qisqaroq qilamiz. Demak, qo'ng'iroq qilamiz, qo'shimchasini o'zimiz so'rab olamiz. Ketdi akalar, buyog'iga уже motobloklarimizga o'tamiz. Bunisini narxi necha pul ekan? 19 million kami bor motoblogimizga, mini traktorimizga. Qaysi davlatniki ekan bu? Bu Xitoy. Xitoy davlatiniki ekan. Keyingisi, narxini bilasizmi? Keyingisi necha pul ekan bu? 8.5 million ekan bunisi, mana 18 ot kuchlilar. Aha, 18 ot kuchi. Bunisi ham xuddi shunday. 8.5 ha bu ham. Kami bor mana qo'ng'iroq qilib. 8 million 13 ot. Mana bu motoblogimizni hozir bizda orqasiga tirkamagan ham qo'yilgan. Bu bemalol o'zi bilan qanchadir yuk, necha tonnagacha yuk olib ketishi mumkin? 1 tonna bormi taxminan? Demak, bemalol mana yukni yuklab, mana tayyorman. Teleshka deydimi, mana shu teleshkalarimiz ham ustanovka qilingan, bemalol mana shu qishloq xo'jaligiga, qishloq sharoitiga uchun moslashtirib qo'yilgan. Mana bemalol olib ishlatsak bo'ladi akalar, mana raqamlariga qo'ng'iroq qilib so'ravorasizlar. Mana keyingi motobloklarimiz ham xuddi shunday, adashmasam, bular ham shu 8.5 milliondan mana kelib, tanlab, chertib zo'rini olaverasizlar. Bu qizil motoblogimiz necha pul ekan, mini traktorimiz? 8 million so'm. Bu 8 million so'm ekan, mana kami bor bunisi. Aha. Keyingisining narxi necha pul ekan? Bu 9 million so'mlik. Mana bu kichkinagina ajoyib motoblogimizni narxi 4 million so'm. Mana 4 million so'mga ham bemalol olib agrodlarimizni chiroyli qilib mana shunday chopish, maydalash, xullas ro'zg'orda ishlatiladigan ajoyib traktorlarimiz mini albatta. Keyingisining narxi necha pul ekan? 4.5. Aha, 4.5 million so'mlik mana motoblogimiz. 3 million 900 ming so'mlik mana kami bor. Mana navbatimiz beton mishalkaga keldi. Demak, beton sohasida, beton quyish sohasida ishlaydigan insonlar uchun bu beton mishalkamiz 4.5 million so'm narxda ekan. Mana buni ham kami bor. Mana yonida ozroq yana zamonaviylari bor. Narxlari necha pul ekan? 800 ga. Ha, 3 million 800, 3 million so'm. Mana sariq orqadagi 3 million so'm ekan. Demak, azizlar, sizlar uchun raqamlar berdik, manzillarni aytdik, bemalol qo'ng'iroq qilib manzilga kelib ko'rishlaringiz mumkin. Sirdaryo viloyati, yana qaytaramiz, Guliston shahri, mana shunaqa chiroyli texnikalarimiz mavjud. Albatta, bizni kanalni qo'llab-quvvatlash maqsadida shu like, podpiskani aymaysizlar degan umiddamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.